muhofaza qiluvchi organlar tizimida o'zaro tiyib turish va manfaatlar muvozanati tamoyilini so'zsiz amalga oshirish, boshqa organlarning funksiyalarini bajarish va takrorlash holatlariga yo'l qo'ymaslik vazifalari qo'yilgan edi. Bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining davlat xavfsizligi tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon xavf-xatar va tahdidlarga samarali tarzda qarshi kurashishga qodir maxsus xizmatning zamonaviy qiyofasini belgilagan holda davlat xavfsizligini ta'minlashning sifat jihatidan yangi tizimiga asos soldi. Farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati etib qayta tashkil qilindi. Idoraning nomidan milliy xavfsizlik tushunchasining chiqarilishi uning vakolatlari asossiz tarzda kengayishiga shart-sharoit yaratgan omillarni bartaraf etish zarurati bilan bog'liq. Chunki lokal miqyosdagi har qanday muammo milliy xavfsizlikka tahdid sifatida ko'rilishi mumkin edi. Mazkur o'zgartish ushbu idoraning diqqat e'tiborini davlat ahamiyatiga ega real tahdidlarga qaratadi. Davlat xavfsizligi atamasi xavfsizlikni ta'minlash doirasini aniq belgilaydi va mazkur sohadagi faoliyat yo'nalishlarini ajratib beradi. Farmon bilan davlat xavfsizlik xizmati konstitutsiyaviy tuzumni, suverenitetni, hududiy yaxlitlik va O'zbekiston Respublikasi manfaatlarini tashqi va ichki tahdidlardan himoya qiluvchi maxsus vakolatli organ etib belgilandi. Davlat xavfsizlik xizmati faoliyatini tashkil etishning ustuvor yo'nalishlari belgilandi. Birinchidan, mazkur idoraning maqomi, vakolatlari va faoliyat yo'nalishlarini belgilagan holda davlat xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonunni ishlab chiqish va qabul qilish nazarda tutilmoqda. 26 yil oldin qabul qilingan milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi amaldagi nizom faoliyatni samarali tashkil etishga imkon bermaydi hamda mamlakatning ijtimoiy siyosiy va ijtimoiy iqtisodiy hayotida yuz bergan muhim o'zgarishlarni aks ettirmaydi. Ikkinchidan, bugungi kundagi xavf-xatar va tahdidlarga qarshi kurashning ta'sirchan shakllari hamda uslublarini joriy etish shu maqsadda idoraning samarali tashkiliy tuzilmasini shakllantirish zarurligi belgilandi. Uchinchidan, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlariga og'ishmay rioya etishning alohida muhim ahamiyati ta'kidlandi. Shundan kelib chiqqan holda Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan inson huquqlari qonuniy kafolatlarining qat'iy ta'minlanishiga ustuvor ahamiyat beriladi. To'rtinchidan, kadrlarni tanlash va tayyorlashning mutlaqo yangi tizimi tashkil etiladi. Harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasi kuchaytiriladi. Mazkur choralar davlat xavfsizlik xizmatiga har tomonlama rivojlangan va vatanparvar yoshlarni jalb etishga imkon beradi. Shu o'rinda idora vakillarining harbiy xizmatchi sifatidagi maqomi ko'rsatib o'tildi. Mazkur holat ularga nisbatan harbiy xizmatni o'tash bilan bog'liq barcha cheklov va majburiyatlar tatbiq etilishini anglatadi. Beshinchidan, davlat xavfsizlik xizmati o'z faoliyatini idora ishining shakllari va uslublari hamda harbiy xizmatchilarning idoraviy mansubligi haqidagi ma'lumotlarni oshkor bo'lishini istisno etadigan konspiratsiya tamoyillari asosida tashkil etilishi belgilandi. Bu davlat xavfsizligini ta'minlash vazifalarini bajarishda mavjud kuch va vositalardan samarali foydalanishni ta'minlaydi. O'ziga xos bo'lmagan vazifa va funksiyalarni istisno qilish maqsadida Milliy xavfsizlik xizmati vakolatida bo'lgan ayrim ruxsat beruvchi vakolatlar 2018-yil 1-apreldan boshqa idoralarga o'tkaziladi yoki tugatiladi. Farmon bilan davlat xavfsizlik xizmatining bayrog'i va emblemasi namunalari tasdiqlandi. Idoraviy ramzlarning ta'sis etilishi harbiy xizmatchilarning jangovar ruhini oshirishga hamda ularni davlat xavfsizligini ta'minlash vazifalarini bajarishga safarbar etishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonida davlat xavfsizligini ta'minlash sohasida to'planib qolgan muammolarni hal etishga qaratilgan qator topshiriqlar mavjud. Shu munosabat bilan idora faoliyatini tashkil etish, uning ta'lim muassasalari faoliyatini takomillashtirish va davlat chegarasini qo'riqlash tizimining samaradorligini oshirishga qaratilgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarorlarini ishlab chiqish 2018-2022 yillarda Davlat xavfsizlik xizmati harbiy xizmatchilari uchun arzon uy-joylarni qurish dasturini ishlab chiqish nazarda tutildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining mazkur farmoni tarixiy ahamiyatga ega bo'lib, davlat xavfsizligini ta'minlashning sifat jihatdan yangi tizimini shakllantirishning huquqiy asoslarini yaratgan tarixiy ahamiyatga molik qaror hisoblanadi. Davlat rahbarining mazkur qarorini amalga oshirish O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy tuzumi, suvereniteti, hududiy yaxlitligi va manfaatlarni
tashqi hamda ichki tahdidlardan himoya qilish tizimining sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarilishini ta'minlaydi. Zamonaviy Markaziy Osiyo tarixidagi muhim voqelik.